بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الله تبارك وتعالى برجار مزجة فايدالك إلى من بيرسنا وبزنا بلدي الله مزجة مع الخلاش لك مزنا رب مز موافق إلى سن رسول الله صلى الله عليه وسلمنا عمل ده قول ده إخلاصنا واجب لك موضوع سجة داير بغان حديث لارنا ذكرنا بياننا دوام يترمز قال ده حديثنا بيغمبر صلى الله عليه وسلم رحمة الله تدرر يغزو جيش الكعبة فإذا كانوا ببيداء من الأرض يخسف بأولهم وآخرهم قالت عائشة قلت يا رسول الله كيف يخسف بأولهم وآخرهم وفيهم أسواقهم ومن ليس منهم قال يخسف بأولهم وآخرهم ثم يبعثون على نياتهم bu hadis bashorat hadislardan bittasi. Demak, bashoratki qiyomatdan oldin sodir bo'ladigan bir xabarni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam keltiryaptilar. Demak, hali sodir bo'lmagan, endi bo'ladigan voqeani bayonni keltiryaptilar. Bu demak, qiyomat arafasida sodir bo'ladi, oxirgi zamondagi voqealardan birlari deb ulamolarimiz marhamat qilishadi hadisni izohida. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytayaptilarki, askarlar Ka'baga g'azovat qilishadi. Ka'bani buzish uchun, Ka'bani qasdi uchun chiqishadi. Undan boshqa demak tarixda o'sha ba'zi bir Ka'ba atroflarida bo'lgan janglar, demak bundan mustasno. Aynan ularning qasdlari Ka'bani buzish bo'ladi. Ka'bani buzish uchun ular chiqishadi fa iza kanu bi bayda min al-ard. Ular bir tekislikka yetgan paytlarida bayda so'zida demak bu yerda ba'zi ulamolar juda osonlik ulamolar bayda bu Madina bilan Makkaning o'rtasidagi bir joyni oti mashhur bo'lgan joyni oti deb ham berishadi sharhida lekin ulamolarimizning ko'plari demak bu yerda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam nakira demak noaniq shaklda keltiryaptilar shuning uchun bu mutlaqo bayda degan o'sha tekislik yalanglik degan narsani tushunamiz Alloh subhanahu va taolo bundan yana maqsadni biluvchiroqdir deb ulamolarimiz izoh berishadi shuning uchun demak hadisni matnida biz tekislik degan matnni beryapmiz. Demak, ular bir tekislikka kelgan paytlarda yuxsafu bi avvalihim va oxirihim. Ularni avvallari va oxirlari hammasi. Demak, o'sha askarni hammasini yer yutib yuboradi. Hammasini yer yutib ketadi. Oysha radhiyallohu anha bu hadisni, bu so'zni Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan eshitib turib, ajablanib aytdilar: "Ya Rasululloh, ya Alloh subhanahu va taoloning rasuli." Qara qilib ularni hammasini yer yutib ketadi, avvalini-yu oxirini hammasini yer yutib ketadi. Vaholanki ularni oralarida savdogarlari bor. Demak, askarlardan bo'lmagan insonlar bor-ku ularni oralarida. Qanday qilib ularni yer yutib ketadi deb Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga taajjublanib savol qildilar. Askarlarning orasida o'sha safar uchun chiqadigan, jang uchun chiqadigan askarlarning orasida umuman jangni niyat qilmagan, jangni qasd qilmagan insonlar ham bo'ladi. Tijorat uchun, boshqa sabablarga ko'ra, demak ularning oralariga qo'shilgan insonlar ham bo'ladi. Aynan shu narsa haqida so'radilar. Demak, hammasi ham jang qilish uchun Ka'bani buzaman degan niyatda kelmayapti-yu. Ularning orasida asvoqlari, demak savdogarlari, tijoratchilari bor-ku. Ularni ham yer yutib ketadimi? Deb payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan so'raganlarida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar. Ularni avvallarini va oxirlarini hammasini yer yutadi va summa yub'athuna ala niyyatihim. Keyin ular qiyomatda Alloh subhanahu va taolo xalqlarini qayta tiriltirgan paytda niyatlarini taqozosiga ko'ra tiriladilar, qayta tiriltiradilar, tiriltiriladilar deb payg'ambar sallallohu alayhi vasallam marhamat qildilar. Demak, hammasini yer yutadi. Va endi tirilayotgan paytlarda ularning niyatlari nima bo'lgan bo'lsa, o'shanga muvofiq Alloh ularni qaytadan tiriltiradi deb payg'ambar sallallohu alayhi vasallam marhamat qildilar. Bu yuqorida aytganimizdek, kelajakda sodir bo'ladigan voqeani xabari. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan kelajak voqeasi haqidagi bir xabar. Va biz uchun mavzuyimizga taalluqli bo'ladigan nuqta. Demak, inson bir narsani ichida ommaviy holatda vafot qilib qoldi, yoki masalan boshqa shunga o'xshagan narsa bo'ldi, uni niyatiga yarasha Alloh subhanahu va taolo qiyomatda yo mukofotini yoki bo'lmasa jazosini beradi, amaliga muvofiq. Inson har bitta qadamini bosishligida, har bitta harakatida niyatini to'g'ri qilishligi kerak. Bir inson, demak, Ka'bani buzish uchun hadisning matniga ko'ra, Ka'bani buzamiz, biz ham deb turib qasd qilib ko'chaga chiqdi. Agarchi shu narsani qila olmasa ham, shu narsaga muvofiq bo'la olmasa ham, niyati yomon bo'lganligi uchun Alloh taolo yomonlik jazosini beradi. Yomon jazosini, yomon uqubatini topadi. Ba'zi bir insonlar bugun hayotda yashashliklarida yomon narsalarni qasd qilishadi. Eng ko'pincha insonlar bilan suhbatda ko'rib qolamiz yoki kimsa eshitamiz, yo ayniqsa bu yoshlarda bo'ladi. Ba'zi bir narsalarni hayol qilib, orzu qilib qolishadi. Bir ko'chada yurgan
masalan bir buzg'unchilik bilan shug'ullanib turgan diskoteka klublar bo'lsin yo hokazo shunga o'xshagan ko'cha bezori bo'lib yurgan birovlarga zo'ravonlik qilayotgan zulm qilayotgan insonlarni ko'rib hayotlariga havas qilib qolishadi. Mana o'sha yerda bo'lsam bo'lardi yoki masalan men ham bo'lganimda shu ishni qilardim deb qo'yadi, lekin qamadim-ku deb turib xotirjam bo'lishadi. Shuning uchun demak banda niyat qilayotgan paytda e'tiborli bo'lsa, nima narsani niyatini qilyapti, nima narsasini qasdini qilyapti, ko'chaga chiqayotgan paytda, qasd qilayotgan paytda, agarchi unga muvofiq bo'lmasa ham, niyatiga yarasha Alloh subhanahu va taolo jazoni beradi. Niyatiga yarasha natijasini ko'radi. Yaxshi niyat bo'lsa, Alloh taolo ko'rib turibdi. Alloh bilib turibdi. Ya'lamu ma fis sudur. Alloh qalblardagi narsani biluvchi zotdir. Ichimizda nima borligini Alloh biladi. Biz insonlardan bekitamiz, insoniy hukmlardan qochamiz, lekin Allohning hukmidan qalblardagini, insonning qalbidagi vasvasasini, qalbidagi qasdini biluvchi zotni hukmidan qocha olmaymiz. Demak, payg'ambar sollallohu alayhi va sallamning xabarlari haq. Rasululloh xabar berdilar. Qiyomatga yaqin insonlar Ka'bani qasd qilib chiqadilar biz ushlik uchun. Alloh subhanahu va taolo ularni hammasini yerga yutkizadi. Hammasini yer yutib ketadi. Qiyomat bo'lgan paytda insonlar qayta tirilganlarida, demak ular niyatlariga yarasha natijalarni ko'rishadi. Yaxshi bo'lsa yaxshi, agar ularning oralarida bo'lib turib, ularni qasdini qilmagan bo'lsa, unga u jazo yo'q. Lekin qasdi shu bo'ladigan bo'lsa, albatta, u ham boshqalar singari qasd qilganlar qatorida aynan jazosini olishligini xabarini payg'ambar sollallohu alayhi va sallam berdi. Alloh taboraka va taolo bizning qasdimiz, bizning niyatimiz to'g'ri bo'lishligini, amallarimizni hammasida xolis Alloh subhanahu va taoloni vajhini talab qilgan holatdagina harakat qilishligimizni Robbimiz Alloh taboraka va taolo o'zi muvaffaq qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh.